Buni siz bilan biz o'rgatmasak, birov o'rgatmaydi. Mana taom yeyish haqidagi ayrim odoblarni aytib o'tamiz. Olim yoki yoshi katta insonlar turganda shulardan burun ovqatni boshlamaslik kerak yeyishni. O'rgataylik bolalarimizga, katta odam olsin deymiz. Hozir bormi shu narsa? Olib keldi, bir chekkadan uraveradi. Endi hali bitta tovoqda bo'lsa kutib tursa kerak, lekin chiniga kelsa nima oladi? Bismillah bilan boshlashlik, o'ng qo'li bilan yeyishlik, har kim o'zini oldidan olib yeyishligi tovoqdan, 3 ta barmoq bilan yeyishligi, yon boshlab yoki suyanib olib ovqat yemaslik. Mana shu ham sunnatga xilof. Qo'lidan tushgan va dasturxonga to'kilgan taomni olib yeyishlik, taomni yeb bo'lgandan keyin Allohga hamd aytishlik, ovqatdan keyin ikki qo'lni yuvishlik. Birodarlar, taomni odoblari yana bittasi, hech qachon ovqatni yomonlab bo'lmaydi. Nabiy sallallohu alayhi vasallamning oldiga ovqat olib kelsa, Rasulullohga yoqsa yerdilar, agar yoqmasa indamay qo'yardi. Yoshlar, yoqmasa indamay qo'yinglar. Chunki o'sha ovqat qilib kelgan eningiz yoki kelinoyingiz mehnat qilib ko'tarib keldi oldingizga. Shoshilmasdan yeyiladi, ortiqcha yeyilmaydi. Ko'proq odam tovoqqa qo'l uzatsa barakali bo'ladi. Ovqat issiq yeyilmaydi. Yeyilayotgan ovqatga puflanmaydi. Taomni bir chetidan yeb boriladi. Tikka turib yeyilmaydi. Tikka turib yeyilmaydi. Lekin dasturxon ustida gaplashib o'tirib ovqatlanishlik ham mustahab amallardan bo'ladi. Mana bilasizlar, ayrim g'ayri dinlarda ovqat yeyotganda umuman gapirmaydi. Indamaydi ular. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning sunnatiga xilof. Hamda Allohga hamd aytilinadi. Agar mana shu odoblarni bolalarimizga yoshligidan o'rgatsak, juda katta foydalarga erishamiz. O'zi avvalambor sunnatga amal qilishlik dinimizning talabi. Endi mana shu sunnat orqasida qanaqa hikmatlar, qanaqa foydalar borligini yaxshi bilamiz. Qarang, shariatimiz ovqatlanishlikda nimani avval, nimani keyin yeyishimizni ham o'rgatgan. Qur'onda oyat bor, birodarlar. Astagfiru billah va fakihatin mimma yatakhayyarun va lahmi tayrin mimma yashtahun. Jannatiylar nimani birinchi yeydi, nimani keyin yeydi. Alloh taolo aytadi, yana o'zlari tanlab oladigan meva-cheva hamda ishtahalari tortgan qush go'shtlari ham aylantirib turilir. Go'shtdan avval nima yeyilyapti? Meva-cheva. Chunki meva hazm bo'lishi juda yengil bo'ladi. Oshqozonni ishlab qizib olishiga ko'mak beradi. Og'irroq bo'lgan go'shtni kirishiga oshqozonni tayyorlab turadi. Motorni qizdirib turadi bizning tilda aytganda. Shuning uchun g'arb o'lkalaridagi odamlar mana shu narsani hikmatini bilganidan avval nima yeydi? Salat yeydi. Sabzavot yeydi yoki meva yeydi. Bolani organizmi, birodarlar, ma'lum bir vaqtda muayyan vitaminga muhtoj bo'ladi. Ana shu muayyan vitamin bolani o'sishligiga sabab bo'ladi. Qaysi taomda qanday vitamin borligini bilishlik siz bilan biz yelkamizdagi vojib ish. Otalar, onalar. Nima foyda, nima zarar, buni bilishligimiz kerak. Arzimagan pulga beradi shu mevalarni. Agar vaqtida bermasangiz, keyin 10 barobar ko'proq pulni doriga sarflaysiz. Shuning uchun birodarlar, oziq-ovqat haqida yozilgan kitoblar juda ko'p. O'qib foydalanishlik kerak.